Bula o'zining tirikchiligi, lafz bir-birlar bilan patiska o'ylab yurdi. Bir-biriga patiska deganda shunday deydi. Tirikchiligi bilan, bular shunday tirikchilik qiladi. Ha. Ey mayli, yuraversin. Ana bir kompyuterimga ekskursiya qilaymi? Qani kamera qayerdan burardi bu kamerani? Bu og'ajonim, buna 15 ming dollar tiqib yuborganmi ota? Kompyuterda qayer, ana uni qayerdan burardi ekranni? Chingiz aka? Uchta tochka bosdim. Uchta tochka bo'ldi tepada, uchta tochka. Ha, bosdim. 3 tochka ketdim. Ha, mana bo'ldi, topdim. Burildimi kameram? Ha. Mana bizning kompyuter. Endi buni normal emas. Firmasi bir xil ekan, og'a bizakini. 40-90 mi? Sizga ma'sulmi? Asus, og'a, Asusroq. Hamma narsa. Endi bularga e'tibor bermaysiz, shularga qarab drajit qilaman. Malades. Malades. Mana bu tabijirin nonida bu o'g'ilar. Shunday. Bular shuni arqasidan. Mana mikrofon, mikrofon, web kamera, OBS-lar. Mana shunga shunday kiramiz bo'ldi. Mana shu OBS bo'ldi. Mush portlatadi har taraflama. Malades. Mana ham shu g'ala o'rgatgan o'ta OBS, OBS-lar tushuntiring mana ham. YouTube o'tasmi bir? Nima deysiz? YouTube kanal ochaymi? Zo'r bo'ladi lekin YouTube kanal ochib PUBG'ni bossangiz. Ha, biz poddershka qilamiz sizni. O'. Mashina bo'lar lekin, bo'ldi ota. Biz har doim poddershka edamiz. Bo'ldi, iyi. OBS bu hammasini chat chiqsak. Bilmadim, agar ana bo'lsa, men sizga yozaraman TikTokda. Bir gaplashib, video sabshingda, video vizifda qilib tashaymiz hammasini. Men o'zim chatga qilib beraman sizga. Ha, sizga Telegramni tashlab qo'yaman, gaplashib. Bo'ldi, men ikki chiqilarni o'rgatasiz mana. Bemalol aka. Aka, mana qarang, men shu kompyuterda o'ynasa bo'ladimi PUBG'ni? Konkretni qil, telefon yonib ketyapti, men iPhone 13 Pro Max ishlataman-da. Ha, bo'laradi, bemalol. Olasiz kompyuterdan, olasiz telefondan. Biz o'ynayotgan PUBG'ni kompyuteringizda o'ynaysiz ham bo'ladi, bemalol. Kompyuter boshqacha-da. Shunda, endi siz kompyuterga o'rgangansiz, biz kompyuterda emas, telefonda o'ynalamiz, kompyuterda o'ynalmaymiz. Yo, bitta qoraroq, nima edisizmi? O'shani Miya Xalifami deyo? Ha, Xalifa da, Miya Xalifa. Ha, Miya Xalifa, ana shuni yozyapti de. Iye, deyman bilan, bular nima bunaqa yozyapti deyman, men adashtirayotibman u rus. Mana yo'qmidi, u qandaydir bilasiz, Miya Xalifa bo'lmadi. U qolganda ham addi shomitda labini. Yo, yo'qmidi, dar. Voy O tekshiradi organizmingiz, ura kirishdan oldin polmi? Doktor ko'rigidan o'tasiz, u oddiy tomosha qilmaga emas, doktor sog'ligini ko'taramanmi yo'qmi deb bloklaydi. Bu xato. Bu xato. Mana boshqa bir ikkita albay yo'qmi? Nima deysiz, bir kirib so'kishsak? Ya qo'y ota, hozir. Kerak emas, so'kmay hech kim. Aqlli bola bo'l. Ya'ni, Alloh o'rgatdi, albay bilan o'zingiz nimadir uladi, ming'illaveradi. Ha, qo'shamiz bitta yibanatlar, ha, to'xta. O'shim bilan yibanatlar bor-ku, o'zi-o'zi nima duradi, mijillora. Chista qurbonlik uchun, chista qurbonlik uchun. Shunday. To'xta. Hozir qo'shing, ana bir hangamasini olaylik ularni. Ikkita qotta bo'lish ko'chamiz. Hozir. Ola. Madelishan bo'tirdi. Do'stim bo'da bir dalbayo birovda Samarqandda yashaydi, TikTokda o'tiradi. Bu qotoq bosh Amerikaga ketib ham TikTokda o'tiribdi. Bu ishlasam bo'ladimi? Sana kloring yapacağı için gittim. Ama yazıyorsun. Amerika'ya. Amerika'dan Brezik gibi öyle değil mi bile?